Bugün kunda ayrim piyodalarımız tomonidan amaldagi yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzgan holatda yo'lning belgilanmagan joydan kesib o'tish holatlari juda ham ko'p kuzatilmoqda. Piyodalar ishtirokida yo'l transport hodisalarini oldin olish maqsadida bugungi avtoreyd ko'rsatuvimiz aynan piyodalarning qoidabuzarliklariga bag'ishlanadi. Bugun yo'llarda piyodalar ishtirokida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarida odatda haydovchilarni ayblashga o'rganib qolganmiz. To'g'ri, qaysidir ma'noda ular ham bu vaziyatda aybdor sanaladi, ammo aksariyat holatlarda piyoda kutilmaganda yo'lning qatnov qismiga chiqib kelishi, katta yo'llarning belgilanmagan joydan kesib o'tishga urinishi, avtomobillar to'liq to'xtaganiga ishonch hosil qilmay yo'ldan o'tishga shoshishi oqibatida ham avtoavariyalar sodir bo'lmoqda. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari shu kunlarda yo'llar piyodalar ishtirokida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida piyodalar bilan profilaktik ishlarni kuchaytirmoqda. Xususan xodimlar yo'llarda reyd o'rganishlari olib borib, harakat xavfsizligi qoidalarini qo'pol ravishda buzayotgan piyodalar to'xtatilib, ularga qoida buzarlik tushuntirilmoqda. Zarur hollarda qoida buzar piyodaga nisbatan ma'muriy bayonnomalar ham rasmiylashtirilmoqda. Piyodalar o'tish joyini ko'ryapsizmi? 100 metr ham chiqmaydi. O'zingiz hayotingizni xavfga qo'yib belgilanmagan joydan bardur ustidan sakrab o'tasiz. Ustiga ustak quloqingizda quloqchin ham bor. Yo'limiz serqatnov. Transport vositalari oqimini ko'ryapsiz qanchalik yuqori ekanligini. Bundan tashqari noqulay ob-havo, yomg'ir yog'yapti. Shunga qaramasdan hayotingiz xavfga qo'yib o'tayapsiz. O'tmoqmi? Tushundim. Yarimgacha bordingizmi? Yarimgacha boraman, 12 qadam yurdim. Hay, o'tsam deylik. Biror bir korxona bersa nima kim kafolatlaydi? Hayotingiz xavfga qo'yish naqadar to'g'ri? Piyodalar o'tish joyi qancha masofada joylashgan bir ko'r. Bu yo'l ham bor. Yo'lning bu tarafida ham bor, to'g'rimi? O'tish joyi mana qarang. 516 yillik yo'l belgimiz bu. Marhamat. Hurmat fuqaro. Mana ko'rib turganlaringizda piyodalarimiz o'z xatolarini ko'rib orqalariga qaytdilar. O'ylaymanki, bundan keyin bunday xatolikka yo'l qo'ymaydilar va mana belgilangan joy piyodalar o'tish joyiga ketishdan o'zlari ham sezdilar. Piyodalar o'tish joyiga boryaptilar. Mana hozir inspektorimiz tomonidan hozir tushuntirish ishlari olib boriladi. Bunday holatning har biri og'ir oqibatga olib kelishi mumkinligini nahot unutish mumkin bo'lsa, nahot o'z hayotiga inson shu qadar e'tiborsizlik qila olsa. Shu o'rinda bir narsani alohida qayd etish kerakki, bugun yo'llarimiz ravon, tunlari yoritiladi, yo'l belgilari o'z o'rnida yetarli, ogohlantiruvchi maketlar ham kam emas. Shunday bo'lsa-da haydovchi yoki piyoda ishtirokida sodir etilayotgan ayanchli avtoavariyalar soni afsuski ortib bormoqda. Buni ba'zida avtomashinalar ko'payib, harakatlanish qiyinlashib borayotganiga, gohida esa haydovchilarning o'quvsizlikka yo'yamiz. Aslidachi, avtomobil yo'liga o'tirgan har bir inson avvalo o'z hayoti, qolaversa boshqa harakat ishtirokchilari hayotiga mas'ul ekanini unutib qo'ymoqda. Biz piyodalarni ham, haydovchilarni ham birdek hushyorlik, ogohlik va sergaklikka chorlashdan aslo charchamaymiz. Negaki, har bir yo'qotilgan umr minglab insonlar uchun qadrli. Sizning salomatligingiz biz uchun ham, davlat va jamiyat uchun ham, yaqinlaringiz uchun ham aziz ekanini unutmang. Qadrli yurtdoshim.